Ha? 21. 21-yil. Краска sichi? Bagajda пятно si bor. Bitta bagajda пятно si bor. 2000 bilan variant ham beriladi, ha? Ha, qilib beramiz. Bitta bagajda bor, 2021-yil. Qancha yurgan? Bir круг. Motor, коробка, Zo'r emas. Задний мост. Javob. 2021-yil, bir круг dan ziyod yurgan, monitorlar qo'yishgan. Круг ham шумка bo'lgan komlarga. Чехол, полик, обшивка lar zo'r. Шумка, hamma joyi шумка bo'lgan deyishyapti. Kolonkalar qo'yishgan. Yomon emas. Gazi nima buni? Gazi metan. Shu yerda краска si bor ekan bagajida. To'rtta yangi balon, karnital diska qo'yishgan. Buni bo'lishi nechi pul? Buni bo'lishini 5900 qilib beramiz. 5900. Ha. Telefon nomerichi? 90lik 606 68 78. 606 68 68 78. Bundagi qiziqish bo'lsa, aloqaga chiqishingiz mumkin.